Assalomu alaykum birodarlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Sog'liklar zo'rmi? Hammalaringiz yaxshimisizlar? Ahli musulmonlar, bir yordamlaringiz kerak bo'lib qoldi. O'sha Rossiyada men ham ishladim borib, bir ayol qizi bilan Rossiyada sotilib ketgan ekan. Meni xotinim kasal edi, ruhiy kasal. Men o'sha ayolni o'z nikohimga olgan edim Rossiyada. Lekin unga yordam beraman deb urindim. Oxiri Allohdan ekan kuchim yetmadi. Kredit oldim, boshqa qildim, dokumentlarimni to'g'riladim. Lekin kuchim yetmay qoldi. Oxiri granitsaga kelganda uni ushlab qoldi. Zolotoy koronadan qarzing bor deb ushlabdi. Ahli musulmonlar, bir yordamlaringiz kerak bo'lib qoldi. O'sha ayol hozir qizi bilan Rossiyada qolib ketdi. Kazanda turibdi. Bir o'ris erkak kishining qo'liga, kvartirasiga joylashdi. Endi o'shanga yordam kerak. Har qanday yordamlaringiz bo'lsa qilsangizlar, iltimos sizlardan. Bu savob Alloh yo'lida. Endi bu ayol qolib ketmasin o'sha Rossiyada. Iltimos yordam beringizlar o'shanga. Shu yordamni so'rab qolaman sizlardan. Yordamlaringiz savob bo'ladi. Yo'llaringiz ochiladi. Ishlaringiz rivojini beradi. Ahli musulmonlar, bir bo'laylik, yordam qilaylik o'sha ayolga. Rossiyada qolib ketmasin. O'zi Kazanda hozir. Yordamga muhtoj. Bir oyga pasport olgan. Qayta pasport bermas ekan. O'sha sirog ichida ayol Rossiyadan chiqib ketish kerak. Ahli musulmonlar, birodarlar, yordam qilinglar, iltimos sizlardan. Assalomu alaykum aziz Rossiya Federatsiyasida ishlab yurgan musofir do'stlar, o'zbekistonlik aziz do'stlar, o'rta osiyolik aziz do'stlar, mana shu opalarimiz, bu opamizni, bu singlimiz qizi ekan, bu opamiz ekan. Opa ismingiz nima? Muhabbat. Muhabbat opa, sizlarni 2019-yili Farg'ona shahridan olib kelganman. birov olib kelgan. Birov olib kelib nima bo'lgan? Qayerga Sotib, ustimizdan kredit olib, nima qilgan? Biz bilmaganmiz-da. Bilmagansizlar. Xo'p. Qayerga borib sotib olgansizlar? Samaraga olib kelgan, ishda olib kelgan. Nima ish deb olib kelgan? Endi magazin, shu nimalarda ishlaymiz deb olib kelgan. Nima ish qilgansizlar bu yerda? Olib kelgan, bir ikkita erkaklarga qo'shgan, majburlab qo'shgan. Yani hozirgacha topmasang o'ltiraman deb majburlab, nima qilyapti? O'ltiraman deyapti.